tushadi va tinglovchilar bahosi bugun keladigan mehmonimiz biz anchadan beri kutgandik. Biz uchun ham, nafaqat siz uchun, biz uchun ham juda ham qiziq bloger, jurnalist, rejissyor, aktyor desak ham menimcha mubolag'a. Xullas, juda ham zo'r ijodkor, sayyot.com saytining asoschisi Sardor Камилов, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көріп тұрғанымыз да? Ол эпизодик роль еді, Шахрух ханды сен кетті фильмі де. Бүгінгі дәуірде көпірек өзімді мұсиқаға беріп алдым деймін де. Қанша қошқылар жаздым. Ұлығбек Отажанов сабапчы болған асылда бұл продюсерлік. Енді монологлар ашылы болып шығады енді көп. Блогер сұфатта емес, ана монолог сұфатта ем біледі ғой бар екен. Шұны сіз айтқанбыз, мектепте естіп жүрміз ғой, бұл мен динозаврмын білдім, шұны қарадан білдім. Сардор, сізді асосан таныткен айнан ұшы монологларыңыз. Өзімді жамағымдан, оңға іштірек етедіген, қар бітті келіп, қон топшырдыған, қар бітті одамдан фахырланама, яқшылыққа ішонама, яқшылық ва ezgu ishlarda tarbiyalanayotgan yoshlarni o'sha yerda ko'raman. Aktyoram deydilar endi. Tayyorgarlik. Haqiqat bor joyda qachon tinchlik bo'lgan? Qachon yoqqan haqiqat? Sizni o'zingizga yoqadimi haqiqat? Yoqmaydi. Ancha o'tib kelib etgan shu tanqidiy sabab bizga qanaqadir plus bo'ldi. Lekin o'sha paytdagi, o'sha paytda sizdan jahli chiqqan payti bo'lgan. Ko'taraman. Yomon deydi boshqa, lekin kelib rahmat aytgandi. Lekin afsuski 70 yil baribir o'sha sobiq tuzum bosimi ostida bosilganda, ya'ni tanqid qiladigan narsa mumkin emas bo'lgan o'sha Stalin davrlarida, tanqid qilgan odam g'ibatchi deyilgan, xalqqa qarshi xalq dushmani deyilganda, shu qon singdirilgan. Mana hozir biz mustaqil bo'lganimizdan keyin tushunib yetyapmiz, oshkora tanqid qatdi-yu, u g'ibat chiqadi. Ikkita qo'shnanti bir-biri bilan nimandir tarqatayotgan u g'ibat. Lekin oshkora tanqid bu o'zidan o'sishimizga, o'zidan huquqimizdan talab qilishga, yana nimadir salbiy illatlarni oldini olishga xizmat qiladigan narsaday bu. Hamma jim bo'lsa, mayli, sani ko'ringa men tushmayman, amalga tushmaysiz. Bu shou biznes, bu gipnoz. Mana siz gapirvoz, bilasiz, har bitta gapingiz gipnoz bo'lib ketadi. Ayniqsa efirni bu juda ham anaqasi kattada mas'uliyati. To'g'ri. Katta xotin zo'r hitlar etgansiz, masalan xotin erkin farqi yo'q deylik, ha nevaralisiz, bolangiz katta, uylantirsiz, nima keragi bor unaqa alatta o'yinlar qilib ochuv sochuv kiyib deysizda. Agar biror, men tushundim nimaga shama qilyapsiz yoki so'ramoqchisiz, endi shu gaplashishgacha qani endi o'sha yetib borsa g'ururini yecha olsa, man bundan antisimpatiya mana qilsa sabablar bo'lib qoladi, bunda bo'lib qolasiz, o'tirib qolasiz bir joyda. Shu saytim nimadir bo'yaptimi, xalqqa ham nimadir qoldirishim kerak-ku, to'g'ri. Shu haqida o'ylab jamiyatga nafaqat ijodkor sifatida nimadir ma'lumot yoki nimadir suhbat, balki rostini iz qoldiryapmanda. Inson o'zi nima uchun tug'iladi? Bitta o'zimiz kelamiz, ketamiz, nimadir iz qoldirish kerak. Vazifa bor, har bir insonda vazifa bor. Kimdir qo'shuv, kimdir nima, bu kichkina narsa men uchunda. Bu jamiyatga yordam bera olamiz, to'g'rimi? Nimadir qilishimiz kerak. Bolasini olib ketib qolib ketsa o'ladi. Qo'shnimga kirib bo'lsa ham 300 million olib borib, o'sha qolib qolgan paytlarimiz. Hozir men buni maqtanish uchun aytmayapman, shunaqa vaziyatlar bor. Uyiga olib ketsa o'ladi. Ko'pchilik ota-onalar bo'ldi, uyimni sotdim, narsamni sotdim, hech nima qoldi. Endi Xudoga tavakkal qilib olib ketayotgan bolalar bor-da. Siz qanaqa jim qarab tura olasiz shunga? Doktorlar ham jim qarab turib, yig'laydi. Hammani kim tanisa, kim pul nimadir qotganmiz qilishi. Haligacha shu. Masalan, faxrli insonni maqtamoqda deyish mumkin, imkoni yo'q. Reklamasiz unga odamni qon topshirishga hech kim unda uyg'onib, bugun qon topshirsam demaydi. Yomon tush ko'rsangiz, borasiz, sadaqa berasiz. Bu narsaga boshqacha yondashib bo'lmaydi. Haligi aytganimdek, hech kim o'zidan o'zi borib qon topshirmaydi. Hech kim o'zidan o'zi anbalitsiyada kasal bola bo'layotgan ekan, borib nimadir qilib beray demaydi, qo'pol qilib aytganda. Boshqacha iloji yo'q. Vaqt o'tib, necha yil shou biznesda kim bilandir o'rtoq bo'lib ko'rasiz, kimlar anaqa vaqt o'zi bundoq chegaralanib borib, kimligini bilib olasiz. O'zicha haqqoniy bo'lib, lekin aslida ichida boshqacha odamlar bor. Yoki bo'lsa teskarichi. O'zi yuzi anaqa soxta ko'ringan bilan, lekin ich-ichida umuman boshqa odamlar bor. Ana bola qani degandan keyin bo'ldi, olamdan o'tib ketsa, men ko'tara olmaydigan holatga kelib qoldim-da уже. Ух, dedim, hozir bolam o'ldi deb asl dedim-da. Mana tuzalib ketdi, oyoqqa turib ketdi. Qarang, desa, qarang shu shoq stimul bo'lganda, u qahramonida u Shohruxxon orzusi, ideal bo'lgan bloger bor, mendan ham shunaqa fanatlar bor-da, o'ylangandan keyin voy shunaqa qarg'ishlar eshitildi. Bozorishga iloyim, nima qilay, termizga borib senga uylanmayman u desam, o'sha qizga bor-da shunaqalar. Baxtimni bir bo'lagi-da bu, baxtim deya olmayman-da shu loyihani. Bitta yigit yozibdilar, Sardor aka, meni hayotga qaytargan inson siz bo'lasiz. Chunki men umuman boshqa odam edim. Sizni shu sizni taniganimdan keyin, ya'ni sizni shaxsan tanimagan bo'lishi mumkin inson, sizni o'sha postlaringizni o'qib, u umuman boshqacha o'zgardim degan gaplar ham bor deb. Bu ham bir nima desak, bu ham bir savob
qaytirmadi. Bu katta mukofotsi bo'ladi. Siz aynan o'sha fikrlaringiz yordamida, u haqda yozmagandirsiz, boshqa narsa haqida yozgandirsiz. Maqollar orqali u bola o'zgardi, o'sha jarni yoqasida turgan inson o'zgardi. Men bunaqadan bilasizmi, yig'ib borardim shunaqa xatlarni. Forumga, men saytimda forum degan joy bor, kirsa o'sha tipda joy bor. Hozir esimda yo'q. Yig'ardim o'sha paytlarda, ya'ni endi xursand bo'lib ko'p olganman-da. I tushunmasdim, nimagadirdim. Keyin endi haligi o'zingiz ijod qotgan paytingizda siz qanaqadir etmaysiz-ku, manaqa bo'lsam, manaqa o'zingizga qanday ta'sir qildimiz, fikrlaringiz yetas, harakat qilasiz. Endi bu tajribada, bu psixologiyani, insonchilikni borganman, psixologiyani o'rganganman, sud sistemasini o'zi sizgacha butun hammasini o'rgatib qo'yadi. Shundan kelib chiqib holatda maslahatlar, maqolalar tuzardim-da. Bo'lar ekan-u degan gaplaringiz bor-ku? To'g'risi-da. To'g'risi-da degan gaplar bor-ku? Rostdan ham bugungi kunda Sardor, siz hech kimga o'xshamaslik tomonlaringiz juda ham ko'p. Boshqa jurnalistlarga, boshqa bloggerlarga o'xshamaslik tomonlaringiz hech narsaga qaramasdan turib, ichingizdagi borini aytishga harakat qilasiz va maza qilib olasiz. Ijodda o'zi shunisi yaxshi-da. Men bilasizmi, nechta narsam chiqmagan. Ushab qolganman-da. Qo'y hozir sen shoshmasdan qo'y, unaqa qilmadi. Sal tinchlanib qolgan. Tinchlangandan keyin, ha, rostdan ham bekorga qo'ymayman, lekin afsuslangandan keyin qo'yish kerak ekan buni deganman-da. Unaqasi ham, bunaqasi ham. Bekorga bo'lsa, pritga tushmasa ekan degan narsa. Uni niyati asl, hamma narsa niyatga bog'liq-ku. Men niyatim bilaman u nima. Shu nimadir bo'lsa, yaxshilikka qilaman-ku yoki boshqalardan mundo saqlab qolishga deyman-da. Yaxshi qilasiz-da. Sardor, bugun shu biznesda nima gaplar? Eng birinchilardan bo'lib nimandir qaynoqini olib chiqadigansiz siz, hamma haqida biladigansiz siz. Endi dunyo miqyosida olibam taqqoslaydigan bo'lsak, lekin bir tarafdan Xudoga shukr, bizning shoubiz anchagina normal ekan. Ajralib qolgan tarafi bor-da, shu san'at bilan shu biznes ajralib qolgan tarafi bor-da. San'atdagilarni kimmi aytishingiz mumkin, bu san'atda deb. Albatta, Nasib Abdullayev, Farog Karimovich birinchi keladiganlarni qarang, aytdim. San'atkor sifatida men havos qiladiganim Nasiba Abdullayeva. Endi u madaniyat malikasi. Mana san'atkor qana bo'lish kerak. So'zi oxir, nafaslari ham madaniyat bilan chiqadi, bilasizmi? Hatto so'zlarini-chi? So'zlari, o'zlarini tutishlari juda ham havos qilaman shu ayol. Qarang, necha yildan beri intervyu berar ekanlar, biror marta uylarga jurnalist kirgizmaganlar, bitta men bo'ldim. Uni aytdilar. Mana bitta sizni taklif qildim uyga aytdilar. Uylarida ham haligi tapichkani ustidagimda bu benchik ham madaniyatli qo'yildi. Uyi o'zi havos qildim. Men uyim bo'lsa, shu kuni uchastkam bo'lsa shunaqa bo'lsin. O'zi kichkinagina uchastkachada. Zarlar bilan bulolar qilib tashlagan. Ortiqcha narsa yo'q demoqchi. 8 ta uning garaji yo'q de, anaqa tam fontanlar. Shuna, faqat kerakli inson uchun yashash uchun maza qilish. Chiroylikkina, akkuratlikka o'xshash. San'at ham shunaqa bo'lsa edi. Dedingiz-da. Dedingiz. Balki, ha, dedim ham. Bugungi kunda kimlarni eshityapsiz maza qilib? Ey. Oxirgi marta o'zbek estradasidan maza qilgan qo'shig'im. Ha, shular shekilli qolgani endi haligi yedirilayotganlar, promo qilib, hamma yoqdan tiqib, balola qilib. Tabiiyki, o'zim yozgan qo'shiqlar o'zimga yoqadi. Uchinchisi halol deydi-ku. Balkim. Shu uchinchisiga. Halol bo'lgan uchun ham birinchi chiqargan ishlarimiz haloli bo'ldi. Ha, yo'q. Haloli degan. Oilangni olib borsang bo'lmaydimi? Oilam san'atkormi? Oilamni olib borsam rasmga tushamanmi? O'zim Instagramda hech qachon ayolimdan rasm qo'ymaganman. Farzandim bilan qo'yaman, lekin obro' o'chirib tashlayman. Endi oila uchun emas-da bu shou biznes. Yonimda o'zim loyiham bo'lgandan keyin olib beraman-da o'zim, reklama ham qilish kerak, uni olib borish kerak. Hozir butga olib kelmadim. Va bir ko'rayu ko'rinar ekan, bilganda olib kelardi. Ovozlari chiqardi, juda chiroyli aytib beradi. Agar onam sayt ochsalar, aytaman, san'at yopilardi. Men 10% iman onamdan tegi. Qat uy. Qattiq qo'llab-quvvatlaydilar, yoqtirmaydilar shu biznesni. A, yo'q. Tenga qimmat deydilar. Yoqtirmaydilar. Oilamizda bu yo taraf huquqshunoslar bo'lsa, hammasi prokurorlar, sudyalar bo'lsa, bu yo taraf san'atkorlar. Xizmat ko'rsatgan bastakor, Shuhrat medali ordeni rahmatli tog'am Qahramon Komilov masalan, juda katta-katta ishlarda ishlashgan, haligi jurnalistikani ham politik, siyosiy jurnalistlar ham bo'lganman-da. Ularni aytmayman hozir. Haligi bu yoqda qog'oz qalam bo'lsa, bu yoqda musiqa notalarda o'sgan bo'laman-da. Shunchaki. Dilnoz bo'lganda etardi de, deb. Ha, bormi hali? Bormi? Ana bor. Qaray, efir. Habita qilingan qo'shiqni oldim o'zim aytaman-u. Eta. Eshitib, keyin. Xabirgoy qilib aytishingiz mumkin. Yo, boshida o'zi boshida. Mazza qilib aytasiz. Aytaman.
دل بلند ایتمه دل ناساز ایش داد که مثلا دویش میاد تیر تلفیش سوم کدی دخله یادت بده یه موضوع مختن که میاد تو این خارکتری یکش بیرون دارم معلوم خیلی دیت میگم بولردم تی میگم بولردم دو ات دی خدا چه این دو کایسر قطوری اون بیتریان او از کنکه اش نکت این بیرون بیت مسیز اون کنکه یه تخصص که اون کنکه ایش تب یا کنکه لب یوریدن ایت مسیز یوری کیچی ات باره یوریدن ایت لگن لرده بزد الکتر بود سیز خازرگیست تو ویز اترگن جایز خم الکتر تو یالغان گپر سیز الله کچه لیکن برام ات دیگه یالغان گپر من کیم اتر بته نه در لامد چه کنکه سیگنال اوزیل در لاتام ایتینگ خانم نمایتی شونه خدیس برنچ ایلک اوزبیک بلوگر منم چه؟ یوم شونه خدیس منم باش خوره قیزدر جایلار دوش انتریگدان زور تشب کتکن جایلاریز آدم باب قزقترد ده بو نرسه بریخت انتریگلاریزو کرگنمزده مزاق اگنمز سببی که اوت تیموشه خلق خانالیک بار عادی لیک بار سوال لرم حتی که اوش عادی خلق کردند هم مزق لدیان سوال ل. و حتی که اوش اوترین آدم نو یال تر مسئله که حرکت کلاس زو لیکن ایچی دیگی بار نه اوش سورا مخچی بگنی از آنک جواب نه سورا بالشون دائما اون اوش ادم تیگ بوده. برچه که تخش که حرکت کلاس است. یخش آنالیتیک کنس. شدی هم روز لانه که تاز محمود و نادره. اوز تو رای ون بلیم نمی محمود و دیده اون از نفهمیدن است نیدادم. من بار تو روز نیستم. یخ سر دارم من بلاتم. فریده واقعا ورکه دیگه. یا تو خنده یعنی کی ندارد خیانت ده؟ یخش بر رول نیت کنیم که وجودی هم سیزن بختیمیز آمدیمیز دبولیمان. الله نظر دهید چه چون خامین و خر دیم برنش بولی شی حرکت خلیم برنش بولی بیرون خر دیم دبقلم. برنش بلوگر لردن بگن نکی بولد هم مثلا برنش بلوگر بلکه تلف قلم. البته یخش انسان لر خطر ده برنش بولی شی تلف قلم سال بولیم.